Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, boshlangilar xayrli, barakatli bo'lsin. Xorazm viloyati Shavot tumani Cho'pli mol bozoriga keldik, xudo xohlasa. Birinchi yerdan mollarimizni, o'jaklarimizni boshlaymiz. Bugungi число ga keladigan bo'lsak, 9 yanvar 2026 yil, haftani 5 kuni. Bismillah deb yosh o'jaklardan boshladik. Оптом chog'alarimiz o'jaklarini yana ko'rib borasizlar, bir-biridan zo'r sifatli, sifatlarına gap bo'lishi mumkin emas bu o'jaklarimiz har xil rangidan bor. Assalomu alaykum, og'a, siz jonlimisiz? Sog'lik yaxshimi? Shukur, rahmat. Hozirlaring bilan. Rahmat, siz ham. Yo'lla bo'lar. Necha so'mdan, qani o'jaklar? O'jaklar xalqqa olmadilar. Endi 2026 keldi. Endi Ava. o'jaklar qara. 10dan. 10 million so'mdan. Bular 9dan. Bular 9dan, qaysi o'nlik? Bu 8,5. Ava, 8,5 bergi olavash. Bular 9dan. Qalani 9dan aytib qo'yasiz Ya, bular. qalani emas, bular 10dan bular. Ha, bu ikkisi 10dan ekan, hurmatli yurtdoshlar. Sifatlarına gap bo'lishi mumkin emas. O'jaklarimiz uzunliklarini qaranglar, hurmatli yurtdoshlar, shunga bozordan chiqqan holatda savdo qo'yadi baholarimiz. O'zlaridan chiqqan holatda emas, 10 million degan bilan 10 milliondan chiroyli narxlarda kelishtirib Qaytib berasiz. beraman, qaytib beraman. Bir orqa tomondan bir holatlarni ko'rsating shu o'jaklarni. Mana. O'jaklarimizda gap bo'lishi mumkin emas, yana har xil цвет lardan bor. Yeb ichishlarini вообще zo'r deydi. Bu eng chetdagi 8,5 dedingizmi? 8,5 charas oldi, charas. Charas. Ishi zo'r ekan ekanlar. Ishi bilan ishi zo'r ekan. Hammasi zo'r bir-birini. Bu Klara bu. Durarami? Klara, Klara. Ha, Klara deydi. Qani, bularni nechadan berasiz? Qani? Bular оптом oldim bo'lsa, оптом shu 9dan beraversizlar. 8dan. 9dan. Quyuq suyuqi. Uyqusi yo'q. Quyuq suyuqi dedi, 9dan dedi. Undan ham 1-2 so'm kelsa bo'ladi. Yana qaytib beraman, va, hali yana qaytib beraman. Ayting asa telefon nomerini. 91dan. Ava. 094 Aha. 05 14. Yaxshi, yana bemalol. Доставка nereden bor? Доставка Xorazm bo'ylab. Xorazm bo'ylab bor deydi inshog'amizni mollari yana. Bemalol telefon qilib bog'lanib olasiz. Yaxshi savdongizni bersin. Yana bir o'jaklarına gap bo'lishi mumkin emas. Bu safar katta aytiryapti o'jaklarni. Assalomu alaykum. Ammo Siz yaxshimi, hol jonlimisiz? yaxshimi, jonlimisiz? Sog'lik yaxshimi? Yaxshimi? Sog'man yurtmisiz? Necha so'mdan bo'ldi, qani bu? Bular 11dan kelishib beraman meni. 11 dan kattalar. Bu kichkina nang. Kichkina 8. Qachar axi? Ava, qachar. 8 degan bilan chiroyli narxlarda. Ava, 7 million 100 beraman buni. 7 million. Ava, bular 96dan beraman. Bonuslari bormi balkinni? Yo'q, hozir bu yangildan keyin bonus yo'q. Zo'ra. Ha? Qimmatlab ketdi mol. Ha. Yangildan buni ola olqanglar, mamadozlar, yana kerak bo'lsa. Ina. Hurmatli подписчик. Ya 9 million 600dan beraman yana. 9 million 600 bitchaki. Yigirma 71 bitchak yana. Bundan ham kelishtirib berasiz. Ava, shu ana bo'lishi shu. Ayting telefon nomer. 91lik 424 48 78. Bu ikkisini necha dedingiz? 90 96dan beraman. 9 million 9 million 600. 8 9 yarim aytib qo'yaylik shunaqa. Ko'ramiz endi, kelishaveramiz. Bo'ldi, yaxshi. Bemalol telefon qilib bog'lanib olasiz. Yaxshi savdongizni ber. Yaxshi, rahmat. Bir arkasidan holatlarni ko'rsatib o'tamiz. Usta buvamiz. Yine o'jaklarimiz orqa tomondan holatlarni bir ko'rsatib o'ting dedim sizlar, hurmatli подписчик larni ko'rib boraversa bemalol gap bo'lishi mumkin emas o'jaklarimiz. Insha og'amizning mollari ko'pchilik inson taniydi. O'jak olindimi, yoshilda sanmay? Yo'q, sotiladigan bu. Necha so'm bu? Buni 11 so'm deymiz, kelishib beramiz. 11 so'mda ham bilan chiroyli narxlarda qilib berasiz xalqimizga. Обязательно. Necha so'm so'radi? Bozor so'ragan yeri bormi? Buni 93, 94, 95 so'radilar. Ha, bu Bermadim. kelishgan narsa ekan 10 oyoq. bo'lsa berarman deb turibman, endi bilmayman yana nasiba. 9,5 bo'lsa bitami? Yo'q, 9,5 bermay turibman so'rab. Bermin turibmisiz? Kelishgan narsa ekan, oyoq qo'li Keyni uzun, taraflarına qarang. ajoyib narsa. Turmush buxankanani bo'lishi. Shuni aytaman, oyoq qo'l kim ishinni mol qarab bergan bo'lsa, nechun desam, buning molini kamdan kam yo'liqadi. Telefon nomer qo'yasizmi? Yo'q, shart emas. Shart emas dedi, yaxshi savdongizni bersin. Yine arka tomondan bu holatlar dahshat degan gap bo'lishi mumkin emas. Voy, bundan ham bor ekan bir keyfli qacha. Ajoyib, hozir buni so'rab ko'ramiz yine. Savdosi bo'lib turibdi o'xshaydi buni. Yine zinjirlarda chiqarib qo'ygan. Gap bo'lishi mumkin emas, keyfli ekan, so'rab o'tamiz. Yashilni chizim ekan Musamman? 16, 16. Bozor so'radim? 13'e verilmeydi. 13'e. Bo'g'oz emas axir. Ya bo'g'ozmi? 3 oylik bo'g'oz. 13'e berilmaydi debdi, hurmatli yurtdoshlar. Gap bo'lishi mumkin emas bu jakimizga. Zo'r nasibasi. Ha, yana. O'jakni zo'rayna, jdanovchilarda dedi. Necha so'm bu? Ha. Bozor so'radimi? Nechaga? 8,5 so'radi. Bozor sal ko'tarilibdi, jo'ralar. Shunga qarab harakat etaverasizlar. Necha so'm so'rab turibdi? 12. 12. Bo'g'ozmikan? Yo'q, sirkacha. Yoshlar, sizlardanmi? Bu yoqda yer. Yoshlar necha bo'lsa bitadi, salom 13. Sal qaytib berasiz. Yoshlar necha so'radingiz siz? So'ragan bo'ldimi? Boraverasizlarmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz jonlimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Yo'lda bo'laversin. Necha so'm bo'ldi bu chiroyli qachon? 97 so'radilar. 97. So'ragan yerini aytib qo'yaverasiz. Siz, siz nechada tursiz mana? Ben 10 bo'lsa berajekman. Tema bor ozroq, ha? Ozroq tema bor dedi. Chiroyli narsa ekan, ekan yeb ichishine kasal sog'ina garantiya. Ha, yo'q. Lekin chiroyli narsa ekan. Haqiqatdan ham hurmatli podpischilar, ajoyib gap bo'lishi mumkin. Nechun deganda molni orqa tomonlari baland bo'lsa, o'sa do'm bo'ladi. Qorinli mol. Ham sokaki bor ekan bu o'jagimizda. Shoh ham u daraja yo'q. Hali yosh o'jak o'xshaydi, ha? Bir yoshdan girmayman. Ana, ayting asaman telefon nomer. 99 310 38 40. Yine bemalol telefon qilib bog'lanib olaverasizlar. Gap bo'lishi mumkin emas bu o'jagimizda ekinliklar. Uzoqdan bir holatlari chiroyli. 10 million bo'lsa ketdi shunda. 810. Yaxshi savdoyingizni bersin. Sig'irlarimizda gap bo'lishi mumkin emas. Hozir egalaridan ma'lumotlarni olib beramiz. Sig'irlarimiz вообще zo'r narsa. Yerlarni qaranglar, ustundan kelgan holatlarni. Hurmatli podpischilar ko'rib boraverasizlar. Bemalol egasidan ma'lumotlarni olib beramiz. Assalomu alaykum. Siz jalib sog'liq yaxshi. Necha so'mdan aytdingiz sig'irlar? Bular 20-18. 20-18 boqilganmi yo bo'g'ozmi bular? Boqilgan bu. Ha, go'sht yo'nalishida. Arg'in necha so'radan siz zo'r narsa. Arg'in 17. 17 dan ajoyib zo'r kelishgan ekan. Bergini ne? Bergini 15 so'radi. To'y chog'alarimiz qarab bergan bo'lsa telefon nomerini aytasizmi? 99'lik Tamam. 318 54 08. Yine bemalol telefon qilib bog'lanib, dastlabki ham bor shuni ichida. Havo dastlabki emas. Yine dastlabki ham bor dedi. Ajoyib gap bo'lishi mumkin emas yine. Mollarimiz. Bundan holatlari yine. Yo'q, boraverasizlar bemalol. Yaxshi savdoyingizni bersin. Yine go'jakli sig'ir arzon bahoda bundan 1-2-3 yilda sal qimmatroq chiqargan ekanmiz, so'rab turibdi xalqimiz, lekin egasi aytdi, sotilsa bo'ldi deb turibdi. Necha so'm buni bahasi? Buni bitta aytib qo'yamiz. Ava. 21dan kelishib beramiz. Bir mashina Buni tepdagi 20 aytib qo'yamiz. Xalqimizda bo'lsa bo'lsin. bo'lsa olsin bo'ldi. 20dan ham kelishib berasizlar. Go'jaki qochar buni, bu aniq mol bu. Ina, buni so'zga emjaklarini qaranglar, hurmatli yurtdoshlar. Go'jakini ina, gap bo'lishi mumkin emas. Buni internetga chiqarib edik. Sal internetda endi netmedlar o'xshaydi, og'amiz aytdi 20 bo'lsa dedi, undan ham kelishib beraman deb turibdi. 22 da chiqarib edik. Mana ko'p odam 20 ga so'rab shu vaqtda. O'zi so'raganlar kommentariyada yozib qo'yaversin. Ayting telefon nomerini. 99dan 557 13 34. Ina bemalol telefon qilib bog'lanib olaverasizlar, hurmatli yurtdoshlar. Bozordan ham so'ralib turibdi, og'amiz deydina bormin turibdi prosti mol. Mola gap bo'lishi mumkin emas. Ina hurmatli podpischilar toza tug'ibdi, jonivor tufalam zo'r tug'ibdi. Enasi ham qop-qora sovetda ekan buni. Enalarini ko'rib boraverasizlar ina. Qachar birinchi tug'ishi o'xshaydi. Egasi yo'q ekan buni egili hurmatli yurtdoshlar. Egasi topilsa baholarni so'rab beradi. Mana yelini qaranglar, yelini ko'ramiz. Zo'r, ajoyib gap bo'lishi mumkin emas. Sutlari damib turibdi mana ina. Molimizda gap yo'q. Assalomu alaykum. Sog'lik yaxshimi? Sog'lom yuribsiz? Necha so'm bo'ldi bu o'jak? Molimizda gap yo'q ekan, uzunliklarini hozir savdosi bo'lib turibdi buni. Qacharmi o'kchan bu? Qachar ekan, chiroy 1-2-3 kunlik o'xshaydi bu. 3 kun bo'ldi hali. Bahasi necha so'm buni? 20 aytilishi. 20 aytilgan bilan qaytib beriladi. Birinchi tug'ishmi, ikkimi? Birinchi tug'ishi. Birinchi. Bozor nechaga so'radi buni? 18 ga chiqdi. Bozor 18 ga so'rab turibdi, 18 dan oshsa berajaksiz. Zo'r, go'jakni zo'r ber. Ustuna pisantlar ikkita bersinlar. 6 litr pisina, sutuna pisantli. Ayting asa Hamma o'zidan garantiya. telefon nomerini. 95 863 63 73. Ina bemalol telefon qilib bog'lanib izi ko'p axir, ko'p odam telefon so'rayapti. 12si tug'ib turibdi uyda. 12si Pisandlanma molim. Hamma tishi dedi pisandli 12si tug'ib turibdi. Bemalol telefon qilib bog'lanib olaverasizlar, hurmatli yurtdoshlar. Ina. Qachonmi zo'ri? 13 million 100 so'rab turibdilar bu qachon. Jo'y savdo. Savdoni zo'ri. Urmangmi sotmadim. Qachara gap bo'lishi mumkin emas. Bo'g'oz o'xshaydi qachara. Savdosi pishdi bu, ketdi bu qachara. A'zolarımızdan ma'lumotni olib beramiz. Og'a bo'g'ozmi edi bu? Necha oylik? 6 oy. 6 oylik. Necha bitdi? 13 100. 13 100. 13 million 100. Hurmatli podpischilar ko'rib boraverasizlar, endi 13 million 100 ga gitti 6 oylik bo'g'oz qacharimiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Biz qacharimiz ham zo'r uzunliklarini gap bo'lishi mumkin emas. Saqaqlari bor molimizda. Orqa tomonlari ham baland. Mana ko'rib borasiz, o'kiz forma ekan, bu o'kizmikan deb o'ylasan, hozir egalaridan ma'lumot olib beramiz. Chiroyli qachar so'ragan og'alarimiz. Assalomu alaykum og'a. Siz jalim necha so'm bu qaytildi bu? 14 so'm. 14 so'm. Bozor so'radim. Bozor 12 million so'radi. 12 milliona qo'shsa beriladi. 12,5 bo'lsa berajak. Ayting telefon nomerini. 99 Ava. 152 Aha. 94 24. Yine bemalol telefon qilib bog'lanib olaveradi. 94 20 dedi oxiri. Hurmatli yurtdoshlar, yine orqa zo'r ekan, lekin so'rmang. Gap bo'lishi mumkin emas o'kichamiz. Yine hurmatli yurtdoshlar, sig'irimizda gap bo'lishi mumkin. Assalomu alaykum og'a. Siz jonlimisiz? Necha so'm bo'ldi? Bu 10 million 10 million 500. Zo'r nasiba qanında bormi? Yo'q, bo'ri qarang'i. Ha, sog'ilib turibmi? Avval o'chakini ayirib berdilar. O'jakini ayirib berdi dedi. Hurmatli yurtdoshlar, o'jakini 10 million 100 bo'libdi deyishi molimiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Nima uchun desa, suti bor mana. Ko'rib boraverasizlar. Bizani chiqarib boramiz. 10 million 500. Ina molni zo'ri dedi. O'jakina gap bo'lishi mumkin yana hurmatli yurtdoshlar. 28 million so'm bog'a aytildi deb turibdi endi. Bizlar ham egalarini topolmadik. Egasini topganda ko'rsatib beradi bor ma'lumotlarni olib. Yana gap bo'lishi mumkin. Savdolarini beraversam mana. Sig'ir qarab yurgan og'alarimiz bo'lsa, yakka o'zi bor ekan, yana bir danami tushib tushundik. Assalomu alaykum. Siz jonlimisiz? Sog'da. Necha so'm bu sig'ir? 15 so'm aka. 15. Qanında bormi? Yo'q, qisir aka. Qisir. Yemlamagan bo'ladi, saqlamagan bo'ladi. Saqlamagan ham Bozor so'radimi? Bozor so'rab turibdi. Nechaga? 12 Ha, 12, 12, 12 yarim bo'lsa bittaga o'xshaydi deydi, ha? Ayting telefon nomer. 97lik Ha. 813 55 44. Telefon qilsak, chiroyli narxlarda kelishib qilib berasiz bizning podpischilarimiz uchun, hurmatli yurtdoshlar. Mol ko'p deysiz, izi ko'p axir. Izi ko'p dedi. Bemalol telefon qilaverasiz. Gap bo'lishi mumkin emas. 1 million so'rab turibdi. Qachon o'kicham O'kichcha o'jak ekan. O'kizmang, assalomu alaykum. Necha so'm deb tursiz buni? 13 deb tur. 13. Ota necha so'radingiz? 11 so'rab turibdi oyna. So'rayverasiz. 11 700 bermin debman. 11 700 ham bermin debsiz. Bermadi 12 bo'lsa beriladi. Tap tekiz. Tep tekiz emas, qaytam 12 da 200 so'm. 300 so'm qayting. Telefon uradilar. Chiroyli narx bo'ldi. Assalomu alaykum. So'rab Siz turibdilar, jonim 300 qayta so'rab turibdilar. 300mi? Ava, Telefon nomer qo'yamizmi qiziqqanlar? Qo'yaveramiz. Ayting aka. 95 248 09 66. Ina bemalol telefon qilib bog'lanib olaverasizlar. Bo'ldi, bo'ldi. Yaxshi. Yaxshi savdangiz bor, ina. Chiroyli o'jak. Assalomu alaykum. Sog'liqlar yaxshimi? Assalomu alaykum. Angus necha so'm bo'ldi? 15 so'radim bozor. Bu chatchika o'xshaydi o'zimi? Çatı katası hangi sözlerimiz iyri kerek sığır enes. Ha, bozor necha so'radi dedingiz? 12 700. 12 700. 13 bo'lsa bittaga o'xshaydi. Ayting esa telefon nomerini. 99 953 88 55. Aytgan narxlardan qaytib Chiroyli narxlarda qilib berasizlar. Dastavka bormi? Dastavka bormi? 100% olib borib beraman niyada desam. Bo'ldi, yana bemalol telefon Kelishamiz qilib. falan içinde hammasini tashlaymiz. Bemalol telefon qilib bog'lanib olaverasizlar, hurmatli podpисчик. Yaxshi savdolaringiz bersin. Yana hurmatli yurtdoshlar, bugun zo'r ajoyib chiroyli kachalar tushib qolibdi. Assalomu alaykum. Jonlimiz necha so'm bo'ldi bu chiroylilar? Ha? 15 dan. 15 dan qisroq bular. Yemlamak ham saqlamak ham bo'ladi bular. Ajoyib garantiya qo'yib beradigan og'alarimizdan bular. O'zlarimiz ham mol olib foydalanganmiz bu og'amizdan. Yana telefon nomerini ayting. 95 dan. Ava. 312 Aha. 40 50. Bularni nechadan so'radi bozor? 11 yarim 12 so'radi. Bittagina ayting bularni. 12ga ko'rsa beraman. 12 ga 12 ga qo'shsa beraman dedi. Hurmatli podpисчикlar, yana gap bo'lishi mumkin emas qochonlarimiz. Yana orqa tomondan holatlari ajoyib zo'r qochonlar tushibdi yana. Yaxshi savdosi bersin. Yana Asadbek jo'ramiz mollarini chiqaramiz, xudo xolasa. Assalomu alaykum Asadbek. Sog'liq yaxshimi? Sog'amay yuribmiz. Necha so'mdan bo'lgan? Ikkichala. Buni 14 deb baho aytamiz. 14. Ikkisi ham bir yerda. Adin. Tamam, ikkisi ham Ikkisi ham bir yerda 14 dan dedi hurmatli yurtdoshlar. Ikkisi 28 bo'lsa, shunda qaytib beriladi undan. 28 dan qaytib beriladi. Bergilar kimdan? U bilinma. Yine hurmatli yurtdoshlar, ajoyib gap bo'lishi mumkin emas o'kchilar. Yine kurat turishina qaranglar, kurat. Telefon nomeri aytingmi? 88 dan Ha? 947 Aha. 72 72. Buni endi necha bo'lsa bitadi? 27 bo'lsa beramiz ikkisini bir. Ikkisini bir yerdan 27 ga. Yine hurmatli yurtdoshlar, Ben telefon narzan satacak yok bu yerda bozorda. telefon qilib bemalol bog'lanib olishingiz mumkin. Dastavka neradon bor? Dastlabki ish shavat ichida. Shavatni ichi bor. Shavat bo'ylab bor deydi, onyonlarga kelishgan holatda olib borib beraveramiz deydi. Yaxshi. O'zbekistonda. Yana hurmatli yurtdoshlar, o'kchaga qaranglar. Qazi ajoyib ikki dish buzganmi bu? Necha so'm puli? Puli 22 so'm. Bozor 19 ga so'rab turibdi. 19 ga qo'shsa beriladi unda. 19 ga qo'shsa beriladi. 19 ga qo'shsa beriladi deydi. Bu yema tayyor axir. Bu yemlasalar ham bo'ladi mana polni olib borib. Bemalol shu nomerlarga yana bir qator ayting nomerlarni. 88 dan 947 72 72. Yana bemalol telefon qilib bog'lanib olaverasizlar. Eldindan holatlarni bir ko'rsating o'kichamizga gap bo'lishi mumkin emas o'kichamizga. Yana Asadbekdan bir o'jakni sog'iramiz hurmatli yurtdoshlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Yana ko'zini qaranglar, tufayli chiroyli o'jak ekan bu. Birinchi dog'ishimi? Birinchi dog'ishi dedi, o'kichi o'jaki bilan yana yerilarini qaranglar buni. So'zga 6 emjak ekan bu tem bo'lib hurmatli yurtdoshlar. Ko'rib boraverasizlar. 6 emjakli mollar yaxshi bo'ladi deb avvaldan aytiladi edi. Yana Buni bahosi necha so'm buni? 22 so'm. Qaytilishi? Qaytilishi ozroq qaytib beramiz. Baho Necha, 20 ga bitami? Ozroq qo'shsalar beramiz. 20 ga ozroq qo'shsami? Ova. Ayting esa telefon nomerini buchini. Aytildi-ku. Ha, shu nomerlarga telefon shu qilaversin. nomerlarga- Shu nomerlarga bemalol telefon qilib bog'lanib olaverasiz. Asadbek ukamizning mollari bular. Ajoyib gap Gap bo'lishi parsalardan mumkin. kelishib beramiz. Muncha aytirishini pisandlaring sho'rlamay. 8 litr sutda pisandli. Baring 6 litr deb qo'yavering. 6 litr. Xalqimizdan ne chiqib o'tirma 6 litr sutini pisandla deydi hurmatli yurtdoshlar. Bemalol telefon qilib bog'lanib olasiz. Yaxshi savdolaringizni bersin. Shu ikkichamiz 17 million bo'lsa sotiladi deydi hurmatli yurtdoshlar. Gap bo'lishi mumkin. 16 million olsa jog'ani sal foydasi bo'ladi yetti deydi. Ikkinchamizda gap bo'lishi mumkin emas. Bular o'yin baholari ular so'raveradi bular. 13 so'rab turibdi. Adash necha so'rab turibdilar? Asadbek legenda. 13 600. 13 600. Bo'g'oz deding bunisi? Bo'g'oz. 6 oylikmi? 6 oylik emas. 5 oyga qaragan, 5 oy to'ldiradi. Mayda tug'adi. Aprel oxiri maydan boshlab. Ha, shunda 4 oylik ekan. Nam hurmatli yurtdoshlar gap bo'lishi mumkin emas. Savdosi bo'lib turibdi oramizda. Orada gap yo'q. Yelat minimal ekan hurmatli yurtdoshlar. Adash nechaga gitti? 13700. 13 700 nasib etsin, yuzi ko'paysin. 13 700 ga gitti savdo. Birdan ho'kiz savdo ko'ralik, qanaylar ho'kizni savdosi bo'lib turibdi. Yuvosh ekan jonivor tufalam zo'r gap bo'lishi mumkin emas ho'kizchamizga. O'ylarına qaranglar. Dim bir ajoyib ho'kizcha ekan, zo'r. Yuvoshligidan nazik turibdi, egalaridan ma'lumotlarni olib beramiz. Yana holatlari 28 million deb turibdi ekan bu ishchimiz, hurmatli подписчиlar. Gap bo'lishi mumkin emas bu ishchimiz ekan, o'zlarini Messini zo'ridan ekan bu. Savdosi bo'lsa ko'rsatamiz, xudo xohlasa. Turishini qaramay keyfli degan bilan boqqana rahmat buni bunday. O'kizchalarimiz bu yoqda ko'p. Egalari bormi yo'qmi bilinmaydi. Bo'lsa egalarini tushirib beramiz. Iloji boricha gap bo'lishi mumkin emas, o'kizchalarni tashlanib yotibdi. Mana shu o'kizchamiz, hurmatli подписчиlar, 23 million so'm bahasi bo'libdi. Savdosini bersin bilan olgandan sotgandan puldan xayr ko'rsin. Olgan moldan xayr. O'kizchaga gap bo'lishi mumkin emas. Bergi. Mana necha deb turibdi ekan? Egasi yo'q o'xshaydi. Buni egasi yo'q ekan, hurmatli подписчиlar. Sig'irlarimizda gap bo'lishi mumkin emas. Ajoyib yerli sig'irlarimiz ekan. Necha so'm ekan bu bahasi? 25. Bo'g'azmi? Yo'q, kusur. Ha, yem boqilgan bular. Bozor so'radim. Nechaga? 21da. Uydan sotiladimi? Yo'q, yo'q. Ha, shular sotiladi, ha? Sotilikda dedi, zo'r sig'irlar ekan, suyakli. Shuning bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Ya'ni qo'y bozor, xudo xohlasa, hurmatli подписчиlar, ko'rib boraverasizlar. Like, подписка, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Hammani chorvasini, barakasini bersin.